iPhone 7 chiqdi, oldinglarmi? Ha? Qarz bo'lsa ham olinglar, orqada qolasizlarmi? Bir marta yashasanglar axir dunyoda. Qatinglar boshqalardan. Nimaga ular tutadi, siz tutmaysiz? iPhone 17 ni olgan bo'lsa, u boy 55-60 ga kirdi. 40 yildan beri biznes bilan shug'ullanyapti. Unga yarashaveradi, uni puli bor. Senga bo'loq bormi? U o'sha maqomga, o'sha boylikka necha yilda yetdi? 30 yil, 40 yil biznes bilan shug'ullanib yana yetdi. Senga kim qo'yibdi? Sen hali bo'lsang. Kim qo'yibdi senga? Deydigan otasi, akasi yo'q. Deydigan jo'rasi, oshnasi yo'q. Balo bormi senga? Qarz bo'lmaslikning eng oson yo'li nima? Kunidan rozi bo'lishlik. Boshingda toming bormi? Bor. Issiq ko'rpang bormi? Bor. Yegan ovqating bormi? Bor. Bemalol yuribsanmi? Tushun, sen eng baxtli odamsan.